Hammaga salom. Bugun sizlar bilan The Mimic degan o'yinni o'ynaymiz. Bu o'yin qo'rqinchliga o'xshaydi. Qani hozir o'ynab bilamiz. Bu o'yinni menimcha bir o'zim o'ynayapman. Boshqalar o'ynamayotgan bo'lsa kerak. O'yin boshlandi. O'yin boshlangandan qo'rqitmasa kerak bizlarni. Qani boramiz. I see you desa qo'rqib ketadi hamma. Nima bo'larkan ko'ramiz. Ichidan klaun chiqdi. Oho. Bizlarni menimcha qo'rqitadi mana shu, menimcha. Qo'rqita olmaysan, ko'ramiz. Reaksiyani bildirmaslikka harakat qilaman. 7'dan 7 deb yozib qo'yibdi pastiga. Bu nimani anglatadi bilmadim. Bo'ldi o'yin. Baribir nima chiqarkan? Shu klaun chiqsa kerak. Qo'rqmadim. Qo'rqmadim. Like bosib obuna bo'lasizlar, qo'rqmasam agar. Hamma joy qorong'u bo'lib qoldi. Qani kiramiz, nimalar bo'lar ekan? Qovoq. Qovoq bosh turibdi. Oho, yana hali ham otchalar aylanyapti. Bu yer labirintmi deyman. Bu yerda amerikano attraksionlar bor. Aylanib yuramiz endi. Nimalar bo'lar ekan? Menimcha shu qutichalarni topib ochib chiqish kerak. Yana ham bilmadim. Bu o'yinni birinchi marta o'ynayapman. Bu yerga kirib bo'lmaydi. Topamiz. Ha, aytgancha, bir Mustafo degan do'stim bor. Uning ham kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Jokers Roblox desangiz chiqadi uning ham kanali. Fonar yo'q ekan bu o'yinda, boshqa narsalar bor ekan. Mana yana bitta quticha topdik, yaxshi, ochamiz. Ochdim. Yaxshi. Atrofimda yana kimdir orqamdan chiqib qolmasmikin? Yana boshqacha qo'rqinchli o'yinlarni o'ynashimni xohlasangiz, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Bu nimadir bo'ldi. Kloun bizni izlab, lekin topolgani yo'q menimcha hali ham. Biz uni topamizmi hozir? Kloun, qayerdasan? Chiq. O, mana, mana, mana. Bu yoqqa. Yashirinlikcha qo'rqitamiz bizlar. Kutilmaganda chiqib olamiz. U bizlarni qo'rqityaptimi? Bizlar ham uni qo'rqitamiz. Hozir yana bitta quticha topdim, uni ochib ko'raman. Yana klaun. Kloun chiqib, yana bizni o'ldirib qo'ydi. Unda hammaga xayr. Layk bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Keyingi videolarga ko'rishguncha.